2018 yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili. Biz kelajagimizni aynan mana shunday yuksak maqsad va g'oyalar asosida barpo etishga kirishdik. Xalqaro maydonda keskin raqobat kuchayib borayotgan hozirgi vaqtda bu eng to'g'ri va samarali yo'l ekanligini davlatimiz rahbari alohida qayd etdi. Bugun biz davlat va jamiyat hayotining barcha sohalarini tubdan yangilashga qaratilgan innovatsion rivojlanish yo'liga o'tmoqdamiz. Bu bejiz emas albatta, chunki zamon shiddat bilan rivojlanib borayotgan hozirgi davrda yangi fikr, yangi g'oyaga, innovatsiyaga tayangan davlat yutadi. Shu bois har bir tashabbus zamirida innovatsion g'oyalar, innovatsion yondashuv mujassam. Xabaringiz bor, prezidentimizning Jizzax viloyatiga qilgan tashrifi davomida hududda ishlab chiqarish bilan bog'liq yangi loyihalarni hayotga tatbiq etish masalalari ko'rib chiqilgan edi. Bu tashabbuslar turli yo'nalishlarni qamrab olgan bo'lib, ularning hayotga tatbiq etilishi jizzaxliklarga keng imkoniyatlar yaratmoqda. Yana bir xayrli maqsad amalga oshdi. Tadbirkorlikka ko'maklashish markazi ishga tushdi. Bu kichik biznes vakillari uchun katta imkoniyatlar eshigini ochadi. Majmua shahar markazida qad rostlagan. Hozirgi kunda markazda banklar, yagona darcha markazi, sug'urta kompaniyalari, qolaversa ko'p tashkilotlar xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bu tomondan tadbirkorlar kelib, ushbu markazda o'ziga kerakli bo'lgan masalalari, muammolari hal qilib ketmoqda. Markazning qulayligi shundaki, ishbilarmonlik bilan shug'ullanish niyatida bo'lgan barcha insonlar murojaat qilishlari mumkin. Mutaxassislar bo'lajak yoki faoliyatini kengaytirish niyatida kelgan tadbirkorlarga kerakli maslahatlardan tashqari, biznes reja tuzish yoki kredit olish kabi masalalarda amaliy yordam ko'rsatadi. Asosiy maqsad Jizzax viloyat aholisini tadbirkorlikka keng jalb qilish. To'g'ri tavsiyalar beriladi, har bir kredit yo'nalishi bo'yicha tushunchalar beriladi bu yerda. Sharof Rashidov tumanida istiqomat qiluvchi yosh tadbirkor Firuza Pardayeva uyida tikuvchilik bilan shug'ullanar edi. Viloyatda tadbirkorlikka ko'maklashish markazining ochilganini eshitib, mutaxassislarga murojaat etdi. Ularning ko'magida ishlab chiqilgan biznes reja asosida faoliyatini yo'lga qo'ydi. Muhtaram prezidentimiz Jizzaxga kelib, juda ham ko'p ishlar qilish mumkinligi haqida, tadbirkorlarning imkoniyatlari haqida juda chuqur ma'lumotlar berdilar. Bularni eshitib juda ham xursand bo'ldim. Hozir mana tikadigan mahsulotlarimizni bozor tanibdi. Bundan ham keng doirada tikib, chet ellarga eksport qilish uchun ham imkoniyatlar borda, hech qanday to'siqlar yo'q. Hozir tadbirkorlar nimani xohlashsa, nimani o'ylab yurgan bo'lishsa, o'sha o'ylari amalga oshadi-da. Agar kimdir chin ko'ngildan mehnat qilib intilsa, albatta bu ro'yobga chiqadi. Mana biz birinchi qadamlarni tashadik. Firuza Pardayeva rejaga ko'ra 30 million so'm kredit olib, tikuv mashinalari xarid qiladi va 13 nafar kollej bitiruvchilarini ishga oladi. 3 oy ichida 30 million so'mlik mahsulot ishlab chiqarishga erishdi. Maishiy xizmat kasb-hunar kollejini bitirib, tikuvchi sifatida mahallamizda ochilgan liboslar korxonasiga ishga qabul qilindim. Hozirda bu yerda biz turli xildagi liboslar, kiyimlar ketmiz. Korxonamizda o'zim kabi kollej bitiruvchilari ish bilan ta'minlangan hamda so'nggi rusumdagi tikuv mashinalari bilan jihozlangan. Firuza Pardayeva singari markazga murojaat qilayotganlar ko'p. Ularning asosiy qismini yoshlar tashkil qiladi. Markazning tadbirkorlar uchun qulayligi shundaki, ularni o'ylantirayotgan yoki qiziqtirayotgan muammolarga shu yerning o'zida javob topish imkoni mavjud. Umuman, bugun viloyatda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlarning barchasi bu imkoniyatlardan unumli foydalanishmoqda. Mana bu pishiriqlar ishlab chiqarish korxonasi o'z mahsulotlari bilan nafaqat yurtimizda, balki qo'shni davlatlarda ham yaxshigina tanilgan. Hozirgi kunda ushbu fabrikada 150 nafar ishchi xizmat qiladi. Korxona ma'muriyati faoliyatini kengaytirish uchun bankdan 10 milliard so'm kredit olib, yangi turdagi shirinliklar ishlab chiqarish liniyasini barpo etish niyatida qurilish boshlagan. Bizni davlatimizga tadbirkorlikka berilayotgan imtiyozlar juda ham katta. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimiz tomonidan bir qancha qarorlar, farmonlarning imzolanishi tadbirkorlarning yanada ruhiyatini kuchaytirib, bundanda yuksak cho'qqilarni ko'zlagan holda rivojlantirish uchun imkoniyat yaratib bermoqda. Bu narsa tadbirkorlarni kayfiyatini ko'tarib, o'zini ishlab chiqarishini yoki o'zini xizmat ko'rsatishini bundanda rivojlantirish uchun katta ko'mak berib kelyapti. Bir so'z bilan aytganda, Jizzax viloyatidagi yangi ish boshlagan tadbirkorlikka ko'maklashish markazi hozirdan oqchina kamiga tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlovchi, ularga yangi innovatsion g'oyalarni taqdim etuvchi markazga aylanib ulgurdi.